Hurmatli obunachilar, 2025-yil 11 sentyabr sanasiga YouTube platformasida bizni kuzatib borayotgan подписчик lar, bu videoni ko'rishdan oldin bitta like bosib, ko'chatga qiziqqan akalarimizga jo'natib qo'yamiz. Boshladik, hurmatli obunachilar. Mana bu yoqda nok ko'chatlarimizni sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz, hurmatli obunachilar. Mana ko'rishlaring mumkin. Juda ham chiroyli holatda, hurmatli obunachilar. Mana bu yog'i shu турецкий giloslarimiz, o'zini o'zi changlatadigan. Mana noyabr oyidan xuddi shu ko'chatlarni ko'chirib ko'chirib заказ larga chiqarishni boshlaymiz. Hurmatli obunachilar, 50 sotiga bo'lgan ko'chat maydonimizni sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. Bu yoqlari olma, har xil turdagi. Shuni ta'kidlab o'tamanki, dehqonni o'zidan olib ekishlaringni aytib o'taman.